Uchinchi kun. Dono bilan kechgan ushbu suhbat mavzusi tarbiya va jaholat xususida bo'ldi. Ey qobil, idrok et. Dunyoda hech bir narsa yo'qki, uning yaxshi yoki yomon jihati bo'lmasa. Faqat ta'lim tarbiyagina bundan mustasno. Zero bilimli, zukko, go'zal odobli inson o'z vaqtida va to'g'ri olingan ta'lim tarbiyaning natijasi bo'lib, uning har joyda, hamma vaqt, hammaga nafi tegadi. Tarbiya va jaholat ikki qutb. Qobiliyat egasining boshini silamaslik zolimlik. Iste'dodi yo'qni tarbiyalash johillik. Muiniddin Juvayniy. Ta'lim tarbiyaga qarshi turgan kuchlar orasida eng xavflisi bu johillik sanaladi. Xo'sh, johillik nima? Oddiy qilib aytganda, kishining o'zini boshqalardan afzal bilib, kibrga berilishi, menligini ko'z-ko'z qilishi, shuningdek, fikrining bir joyga qotib qolgani uning johilligidan dalolat. Shu ma'noda, jamiyatni boshqarish mas'uliyati aksariyat hollarda ilmu ma'rifatli, munavvar fikrli kishilar zimmasiga tushgan. Bunday insonlar boshqalar uchun qayg'uradilar. Ular chekishi lozim bo'lgan tashvishning muayyan qismini zimmalariga oladilar. Sodda qilib aytganda, munavvar fikrli kishilar odamzod kamoloti yo'lida jonlarini jabborga berib, o'z tashvishlarini unutib, bu dunyo yumushlariga ko'milib yashab o'tadilar. Umumiy xulosa shulki, jamiyatning axloqi, ma'naviy yuksalishi va ravnaqi bilan bog'liq umum insoniy vazifalar aynan shu toifa, payg'ambarlar, sohibqiron u odil podsholar, ahli donishu fozillar, oqil ota-ona, ustozu murabbiylar tegrasiga tushgan. Bu an'ana kishilik jamiyati paydo bo'lganidan buyon davom etib kelmoqda va nazarimizda bundan keyin ham shu tarzda davom etajak. Go'zal odob o'z vaqtida, lozim tarzda hamda mantiqiy davomiylik asosida olingan to'g'ri tarbiyaning samarasi hisoblanadi.